нельзя конечно сказать что вопросы в отношениях между двумя двумя странами полностью решены есть очень много albatta ikki davlat o'rtasidagi barcha muammolar to'la yechildi deb aytib bo'lmaydi ammo ikki tomon munosabatlarining rivojida so'nggi paytlarda yuz berayotgan ko'plab ijobiy jihatlar mavjud xususan ikki davlat fuqarolarining o'zaro vizasiz bordi keldilarga ruxsat etilgani havo va poyezd hamda avtobus qatnovlarining tiklanishi qator chegara bahslarining yechilishi va hokazo ammo ayni paytda hali yechilishi kerak bo'lgan masalalar bor ulardan eng kattasi nazarimda chegaradagi minalar muammosi islom karimov davrida ikki davlat chegara hududlarida o'rnatilgan ushbu minalardan ko'plab tojikistonliklar nobud bo'lishgan yana bir masala bu isyonchi polkovnik mahmud xudoyberdiyevning o'zbekiston hududida bo'lishi masalasi edi yaqinda uning o'zbekistonni tark etgani haqida xabarlar chiqdi ammo buni na o'zbek va na tojik tarafi tasdiqlaganicha yo'q tojikiston tomoni xudoyberdiyev masalasini hech qachon rasmiy kun tartibiga qo'ymagan ammo u ikki davlat o'rtasidagi aloqalarda jiddiy muammo bo'lib kelganini bilamiz agar haqiqatan ham o'zbekiston hududini tark etgani rasman tasdiqlansa bu toshkent va dushanbe o'rtasidagi o'zaro ishonchning tiklanishi yo'lida qo'yilgan yana bir muhim qadam bo'ladi <laughs> вопрос строительства ГЭС, таджикистан tojikiston rog'un gesi qurilishidan o'zbekiston va boshqa qo'shnilar hech qanday jabr ko'rmasligi yo'lida hamma vaqt o'zbekistonni ishontirishga harakat qilib kelgan ammo ikki davlat o'rtasida bu borada ishonch inqirozi bo'lgan edi aftidan endilikda bu masala yechilgan ko'rinadi o'zbekiston hatto rog'un gesi qurilishini moliyalashda ishtirok etishi mumkinligi ham aytilmoqda toshkent bu borada

mirziyoyevning inson huquqlari va fuqaroviy erkinliklar sohasida boshlagan islohotlari kichik va o'rta biznesga berilayotgan dastak butun markaziy osiyo jumladan tojikistonda ham katta qo'llab quvvatlovga ega tojikistonliklar ayniqsa o'zbekistonda hukumatning diniy erkinliklar borasidagi siyosati o'zgarayotganini yaqindan kuzatishmoqda ular bu siyosatning marhum karimov davridagiga nisbatan ancha yumshaganini aytishadi shavkat mirziyoyev hokimiyatga kelgan payt tojik matbuoti uning asli tojikistondan ekaniga alohida e'tibor qaratgandi biroq vaqt o'tishi bilan matbuot mirziyoyevning o'zi ya'ni shaxs emas balki ko'proq u boshlagan islohotlarga e'tibor qarata boshladi va albatta tojikistonliklar o'zbekistonning hozirgi prezidentini eng avvalo uning o'tmishdoshi islom karimov bilan solishtirishadi ikki rahbarning siyosati esa bir biridan mutlaqo farqli господином Мирзияевым и бывшим президентом Узбекистана Каримовым, которые, в общем, очень контрастно отличаются друг от друга.